Assalomu alaykum. Hurmatli do'stlar, bugun ertalabdan Facebook ijtimoiy tarmog'i orqali juda noxush xabarlar tarqaldi. Abduqodir Mo'minov urib o'ldirib qo'yilganligi sababli ko'rsatilmayapti degan xabarlar tarqatdi va bundan xabar topgan onasi hozirligi o'zlarini gaplarini aytmoqchilar. Yugurdilar, chopdilar to'rt tomonga ertalabdan beri, lekin hech qayerdan o'g'illarini yana uchrashtirishmadi. O'zlari gapirib beradilar. Nima bo'ldi? Ertalab bo'lmadan keyin telefon qarab, internet qarab o'tirgan edim. Abduqodir Mo'minovni o'ldirib qo'yishgan. Haliga ikki taraf bir-birini bo'yniga qo'yyapti, o'ldirib qo'yishgan degan xabarni eshitdim. Lekin rosti birinchi o'zim bostim, bu yolg'onligiga ishondim. Bu yolg'on bo'lishi kerak deb nima qildim? Saldan keyin yana davom etdi shu gaplar. Odamlar ta'ziya bildirib boshlagan, hali nima qilgandan keyin bilmayman nima ahvolga tushganimda uni. Men o'rnimda bo'lsalaringiz bilardingiz, hech kim men o'rnimda bo'lmasa ilohim. Dod solib shunaqangi mazam qochdi. Lekin darrov o'zimga keldim. Yana ko'nglimda bari bu yolg'onligini bildim. Kelin qo'rqib doktor chaqirgan, men qo'rqmanglar, men davleniyam joyida. Davleniyam 150 ga chiqsa ham men chidayman. Shunday bo'lsam bitta ukol qilib ketdi. Keyin yugurdim, yeldim, huquq haligi xalosni, xalqni muhofaza qiladigan huquq organlariga bordim. Keyin u yerda Abdurahmon Tashanovga uchrashdim. Keyin u kishi bizga ancha yordam berdi, tinchlantirdi. Opa, bu to'g'ri xabar emas, men ham aytdim, men ham o'zimga keldim, bu yolg'onligini o'zim bildim dedim. Keyin advokat kim advokat qilganmedi, uni oldiga faqat Boburchi kirib chiqqan. Boburga lekin men ishonmadim deyodim. Keyin u kishi gaplashib yana advokatlardan u kishini aytishi bo'yicha yana Bobur kirib chiqqan. Qandaydir ma'lumotlar bilan uni kirib chiqqanini tasdiqlanganini menga bildirdi. Bobur bilan shartnomalaringiz bekor qilinmagan. U Boburga meni o'g'lim siz men bilan ishlamang, bo'pchim voz kechganda unda. Lekin shunda ham o'sha advokat shunda ham o'sha voz kechgan advokatini kiritib, o'shaning uchun men uni shubhalandim. Men ishonmadim gapga, ochiq ancha tinchlangan bo'lsam ham, lekin ishonmadim bu gapga. Undan keyin qarasam, nimaga Shohir G'iyosovni matbuot kotibiga, haligi matbuot kotibdi, gazeta o'zimi kimgadir bergan, nimasi Qalampirga. Qalampir o'ziga intervyusi chiqqan. Unda o'zini yaqinlari bu mishmish xabarni ommani e'tiborini tortish uchun tarqatilgan deb aniq gap bilan, o'shalar tarqatdi degan aniq gap bilan aytyapti. Nomard yolg'onchi qanday shu gapni aytishing mumkin a? Yolg'onchi kim tarqatganini ayt bo'lmasam, kim tarqatibdi? Menmi yo meni kelinimmi yo biron kishi tarqatibdimi? Kim tarqatibdi? Oti bilan ayt, mana Mo'minov Abduqodir shundan shunaqangi tog'lamachilik, firibgarchilik qilgan ekan deb yozib chiqdilaringki, buni mayli buni oti bilan aytinglar, qo'rqmaymiz. Agar biz tarqatgan bo'lsak qanday shu yolg'on gapni aytib o'tirasizlar? Uyalmaysizlarmi? Xudodan qo'rqmaysizlarmi? Xudo bexabarlar. Undan keyin saldan keyin menga yana uyga kelishim bilan uyga undan keyin advokatga telefon qilib aytyapman. Mayli, u sobiq o'zingiz aytganda sobiq advokat. Nimaga meni endi yollagan advokatim kirgizmaysizlar? Nimaga kirgizmaydi? Kirgizadi, boring. Yana men advokatim bilan Guvidiga boryapman. Keyin u aytyaptiki, Bobur Guvidida, ana Guvidida deyapti. Men keyin Guvidiga nima o'zimni yangi advokatim Ruhiddin aka bilan boryapman. U kishiga yana eski gaplar, kira olmaysiz. Kirishga hech qanaqa ruxsat yo'q, yana hech qanaqaga tergovchi yo'q, tergovchi. Yana shunaqa mingta bahona bilan yana kiritishmadi o'zimni advokatimni. Men yana qanday ishonish mumkin ularning gapiga? Nima advokatlar sorti bormi? Nimaga Bobur kiradida, nimaga Ruhiddin aka kirmaydi? Sabab nima bo'lishi mumkin? Men o'rinda bo'lganda boshqa nima deb o'ylashi mumkin? Hozir shu yerda eng noqonuniy tarafi u bilan eski advokat bilan shartnoma bekor qilingan va Abduqodir Mo'minov uni rad etgan o'sha advokatni. Lekin hozirgi advokatini kiritishmayapti-da qonuniy advokatni. Lekin Boburga telefon qilganda Bobur men o'zim shartnoma qilib kiraman deyapti. Kiraman deb aytdi, lekin bu gapni menimcha shunaqa degan gapda endi xayolim juda parishon, lekin shu gapni bildim. Demak, o'zicha yana shartnoma qilib kirgan, lekin o'g'lim voz kechsa ham nimagadir faqat Bobur kiradi. Boshqa hech kim kirmaydi. Nimagadir faqat Bobur kiradi. Undan keyin advokat bilan
kirolmaganimizdan keyin yana uyga kelib, uyga eshikka kiraverishimda advokat telefon qilyapti. Men telefonimda sumkada bo'lgan ko'rmaganman. Haliga tergovchi aytgan bu aytganmish, tezda onasi bilan ayoli borsin, ko'rsatamiz Abduqodirni. Kelinda men ancha durustman, menga shunaqa qilgan, kelinni biroz mazasi yo'q edi, ham uyda hech kim yo'q. İkinciden inanmadım, o kritişe umumdan inanmadım. Kırsayım advokat bilen kıradı deyip, advokatka siz borsayız bulmaydı mı? Sen, yok, özü borarken siz beni kelin değişmedi dedi. Kim bordum. Yana neçin mertte tergovchiga telefon kıldım. Vay sizi kritişmedi mi? Yok kritişmedi mi? Keyin sorashmay turin bitti yigitti jo'nataman. Yok yani anca kuttum, bir saat kuttum. Ne keyin kritişti. O'shanda ham rostini aytsam, o'g'limda oldiga kritişini ishonganim yok. Yana nimagadir kirish keyin qandaydir haligi majlis zaliga kiritib nimani haligi nima oladigan video oladigan kamerani menga to'g'rilab qo'yib, uchta kishi menga ismlarini tanishtirmadi, uchalasi ham men bilan ancha suhbat qildi. Nima maqsadda suhbat qilganini bilmayman, lekin so'radingizmi, o'zingizni tanishtirdim. Xayolimga kelmabdi o'zini tanishtirdi, keyin men shunani qildim. Lekin men o'g'limni ko'raman deb kelgan. O'g'lim ko'rsatasizlar desam, yo'q, men bilan ancha suhbat qilib, o'g'limni hayot haqida kimlar bilan urushgan ekan, biz qanaqanga unga shu qaytarmagan ekanmiz, shunaqangi savollar, ushbu ko'p gaplar endi u aytishdan foyda yo'q gaplardan shunaqa gaplar bo'ldi. Men ham aytdim, men yana ulardan so'rayapman. Nima, bizda O'zbekistonda shunaqangi qo'ygan gumon statyalaring 165-168 bilan qancha kishi yuribdi, milliardlab pulni o'g'irlaganlar ishlab yuribdi ishida. Juda agar javobgarlikka tortilgan bo'lsa, ishiga boradi, keladi, uyida yuribdi. Nima, men o'g'limni kechasi soat 1da olib ketasizlar. Nima uchun ko'rsatmaysizlar menga? Nima uchun meni advokatimni kiritmaysizlar? Maqsad nima? U tergovda mumkin emas. Qachonchalik yomon tergovmi? Meni o'g'lim shunaqa katta jinoyat qilyaptimi? Men bilib turibman, nima uchun bunaqa qilayotganlaringizni dedim. Chunki bilaman, bu Facebookda, internetda o'zini qarashlarini ochiqdan ochiq aytardi. Lekin biron marta so'kkan yo'q birovdi yo'q, birovda qattiq haqorat qilgan yo'q. Lekin xalqni muammolarini olib chiqardi. Faqat xalq uchun kuyinardi. To'g'ri, men necha marta aytganman o'g'limga, o'g'limni joni uchun aytganman. O'g'lim, mana shu axir senga biron bir joningga bir narsa qilmasaydi o'shalar. Bu shunaqangi xudo bexabarlar dunyosi bo'lib qoldi biz O'zbekistonimiz. Butun dunyo botqoqqa botib ketdi, biz O'zbekistonimiz botqoqqa botib qoldi amaldorlari. Hamma narsa bir hovuch amaldorlar uchun qonun ham yo'q. Oddiylar uchun qonunda shunaqangi oliy darajasi bo'lib qolgan deb aytganimda, mayli ona nima bo'lsa ham, ha mayli, men o'zim fikrimda aytaychi. Bizga prezident blogerlarni doim orqasida turaman. Oldida orqasida turaman deb blogerlar bizni muhofaza qilaman degan. Shu gapida tursa kerak degan gap bilan bir umr mana shu gap bilan ishonib, mana shuning uchun shu ishini tashlamadi. Agar turmaganda ham bu ishini tashlamasdi baribir. Nima deyishga bilmayman. Agar meni o'g'limga biror narsa bo'lsa, agar men haligi MVDni vazirni ham oldiga bormayman endi. Haligi boshqa tashkilotlarga ham bormayman. Chunki ulardan bironta natija chiqishiga umuman 1% ham hech qanaqa ularga ich achishiga yo birovni hayoti ularga hech qanaqa qizig'i yo'q. Ular faqat o'zlarining kissasini, o'zini amalidan qo'rqadi. O'zlarini cho'ntaklarini to'ldirsa bo'ldi, butun O'zbekistonni bo'lib oldi ular hammasi. Uni hamma biladi, bir men emas, bir Abduqodir emas, hamma biladi, o'zlari ham biladi u gapni. Agar o'g'limga bir narsa bo'lsa, Mirziyoyev bilib qo'ying. Bilib qo'y, meni qo'lim yo'q anda. Bitta men emas. Bilib qo'y, butun O'zbekiston qarg'aydi. Tarafdorlari ko'p emas prezidentni. Faqat oldini atrofidagilar faqat o'zini amalidan, ba'zi bir bechoralar o'zini bola chaqasini jonidan, o'zini jonidan qo'rqqanlar faqat ovozini chiqarmaydi. Qolgan hamma prezidentdan norozi. O'shancha ular qo'rqib qolgan. Shuning uchun ochiq aytadigan gapdan kishidan qo'rqadi. O'shuni qila ovozini bo'g'ishi kerak. Xudo bilan xabarlar. Agar o'g'limga biror narsa bo'lsa, yo'q ham qo'lingda Mirziyoyev. Bilib qo'y. Meni yo'qotadigan hech narsa qolmadi. Bilib qo'ylaring. Hozir kechirasizlar, sal hayajonlanib ketdim, lekin men qo'rqadigan joyim ham yo'q. Men sog'pa sog'lomman. Agar o'g'lingga ertaga onang bir narsa bo'lyapti, o'g'ling bu yo'ldan qayt dedi deb aytgan bo'lsa, ishonmanglar. Qaytmasin o'g'lim shu yo'lidan.
Oğlum kurasını bakar geçe. Hani kurudan mekilerken. Oğlum Allah'a emanet. Nergize. Seni yapmalıca kalorim var. Törü yöntemi, yeşil yöntemi. Zaman özgür. Seni balıcı kalarım bana şükür düşerdi. Seni oynayayım sanki, cezası kalamam diyeyim sana. Yazı kaydı adamlardan, halktan. Belki başka hukuk, başka hukuk madde o şeylerden kaydı. Hiç kimden kaydı. Allah'tan avalı kaydı. Avalı Allah'tan kaydı. Ahiretten kaydı. Kuresen hem de ahiretin küyük giden gençlerim için. Onu kıyır günahı hem bile hiç kılık. Avalı şu günah olsa eğer şu an guman o şey, guman eğer ispatlayan tanrıdayım. Onun kanaka cazı kursatır için hemen biledi. Benim hukukta okumayan bu zaman bilemez. Benim azrak uzun hukuklarımda bilemez. Hemen cayga kırıp çıktım. Hatta hukuk cayga kırgenlerim, hatta atı bilen aitken ben. Açığı bilen bir yukarıda bugün tapşırdı yaptı. Ama yukarıdakiler her bir tağlamaçılık, fırıpgarçılıkta eğer ular hammasi o'z nazoratiga olgandaydi. Birinchi o'zlari nazoratga olsinida. Su bering, su. Su Milliardlab, bering. milliardlab haligi, milliardlab odamlarni haqqini taqqini. Yosh bolalarni haqlarini yeganlarni isbotlab berdi. Hatto o'zlarini ekspertlar ham hisoblab, hatto ommaviy axborot manbalariga chiqdi. İnternetlerde çıktı. Lekin ularda bir tanesi cezalanmadı. Bu joyda alıp başka joyga koyuldu. Çünkü prezident aytganidi, men aniq bilaman, oğlum koygan o'sha gapdi. Menga odamlarda menga sadoqati kerak degan. Bilaman men, esimde o'sha gapi. Çünkü onun atrofida faqat o'ziga sadoqatli odamlar. O'shani ilinjida, boylikda ilinjida, jonini uchun ilinjida yurgan odamlar yuribdi. Men ularni bir tanesiga ishonmayman. Akmal Saidovni oldiga bormoqchi edim, uni ham oldiga bormayman. Çünkü ondan da biron bir natija naf chiqishiga ishonmayman. Odamlar ishonmanglar. Jonlaringdan qo'rqmanglar. Jon oluvchi Alloh. U jonlaringni ololmaydi. Agar olsa... O'zbekistonda 95% 95% odamini xalqini jonini olish kerak agar ular shu uchun jonini olsa. Korkmayınlar, hiç kim canını alırmaydı. Nima Özbekistan'da boylukları fakat bunlar için mi? Nima hiç kim bilmeydi mi? Hiç kim bilmeydi mi o şey derselerdi? Hama bilip durup da. Paktada gazdan kançı fayda kili yaptı. Eğer onlar aitken gap doğru bulsun hem değilik. Onlar gap aitken gap doğru bulsun hem değilik. Eğer o şeyler aitken gaz Özbekistan'da kogen diye bunçelik ahalga düşmeydi. Onlar yalan malumat vergenige. Onlar yalan malumat vergenige. Şimdi medişanım, onlar doğru malumat vermi yaptı. Apırına jurnalistlerini hem aldı yaptı. O jurnalistler hem bilip durdu. Onların uzun canından korkan. Ben anı 100% ayet olamam. Mali, mi aldı da bu megem. Mali, beni yalancı deyim. Lekin mi 100% ayet olamam. Çünkü onlar uzun canından korkan. Uyuyge, onlar anı basımlar bugün. Hazır süt, hukuk, süt, hemen bana tipanı basımı değişler eken. Hukuk, hiç kanıda hukuk, hukuk organları, sud, prokuratura umuman özünü ihtiyarı bile işlemeydi. Mi 100% işonaman. Ular fakat tipanı buyruğu bilen. Ular kolu da kogurcak. Bilip koyular. Partiyeler babşi kulgülü ahvaldı. Şuna kaynı narsa çık. Kaysa birin münasebet bildirdin. Kogurcaklar. Min oğlumda, nevaramda kogurcağı var. A dese A deydi, Ali dese Bali deydi. Şuna kaynı şunca kogurcakçı yemeyemezsen. Bırantın özeyi fikrinde ait olmaysan. Fikrini aytaman degan qo'liga mikrofon bermaysan. Keyin Kuchirbayevga o'xshab majbur bo'ladi senlar to'dangdan chiqib ketishga. Senlar to'dangdan chiqib ketadi. Sen bo'rilar to'dangda yurgandan ko'ra. Senlarga faqat o'sha nima uchun deputatlik kerak? Senlarni xavfsizliging uchun birinchi navbatda. Ikkinchidan prezidentga sadoqating uchun. Uchinchidan senlarni o'shani olayotgan harom oyliging uchun qaysi biring xalq uchun qayishding? Hamma qaysidin birin xalqqa soliq solish kerak. Migrantlarga soliq kelishini solish kerak. Eng ahmoqona kulgili gaplar. Kimdir go'sht ko'p yeb qo'yibdi. Kimdir tovuq boqish kerak. Ey tovuq, ey o'ylab ko'r, o'nta tovuq deb qolmaydi aholi.
Onda tovuqqa qancha don kerak bilasanmi? Bozorda donlar qanaqa qimmatligini bilasanlarmi senlar? Yo osmonda yuribsanmi senlar? Xalqni ichiga kir. Nomardlar, sendaqa partiyalar yeganlaring harom hammangni, haromxo'rlar. Hammangni olib o'tirgan oyliklaring harom. Birodding xalq uchun xizmat qilmayapsan. Hammang faqat prezident uchun, prezidentni qarindoshlari uchun, o'shalarni boyliklarini ushlab o'tiruvchi xizmat qilib o'tiribsan. Meni qo'rqadigan ish qanaqa? Senlardan qo'rqadigan joyim yo'q, bilib qo'y. Men hech narsani yo'qotmayman. Bilib qo'y, men o'lmayman ham. Bilib qo'y, to bolam bilan ko'rishmaguncha o'lib bo'lmayman, bilib qo'y. Sizlar o'ylamanglar, xalq qo'rqoq deb. Mana 2-3 kunda ichida bilasizlarmi qancha odamlar kelyapti? Ko'plari asosan biz qo'rqmaymiz, opa. Qayerga chaqirsangiz boramiz deyapti. Men lekin aytdim, shoshmanglar, bular shuni kutib o'tiribdi. Chiqasizlar, ichidan bittasi bitta miltiq o'q otadida keyin mana ular bizga o'q otdi deb sizlar o'q tutadi. Shuncha iltimos indamay turinglar. Nechtasi ayta, bir ikkitalar hattoki opa bola chaqamiz bor, mana imzo qo'ydik deganlar ham bor. O'shalarga ming bor rahmat, ming bor ta'zim. Qo'rqarimizda eshikni ochmay o'tiramiz. Tashqarida to'rtta qorovul. Men bilib o'tirib, qorovullar bizni qorovullayotgan emas, aniq bilaman. Ular qandaydir odamlarni qorovullab o'tiribdi. Senlar nima tushunmaydi deb o'ylayapsan? Men juda ko'p detektivlar o'qiganman hayotda. Tag'i to'g'ri, balki bizda hayotda bunaqa narsalar yo'qdir. Hatto birovlar eshikni og'zidan ko'chaga chiqa olmaganimizga non, go'sht bozorini qo'yib ketyapti. Ming marta o'shalarga ta'zim. Ming marta o'shalarga ta'zim qilaman. Lekin birorta amaldor kelmadi, birorta amaldor kelmadi. Lekin baribir ba'zi bir mahalla raislari keldi, bilib qo'y. Sen o'ylama, hamma mahalla raislari tarafda deyma. Mahalla raislari keldi, hatto opa qo'rqadigan joyimiz yo'q. Mana bizni imzomizni berib ketdi. Ularni taqib olaydi qo'lingdan kelsa. Ilohimni hammangni, ilohim hammangni Allohga topshirdim. Hammangni jazongni Alloh bersin. Ilohim hammangni oxiratim kuyib ketsin. Senlar musulmon emassan. Birodar musulmonchilikda, birodar musulmonchilikda shartlarni qilayotganing yo'q, xudo bexabarlar. Senlar nima deb o'ylayapsan? Ilohim qarg'ni qarg'ish ursin. Senlarga ursin, bilib qo'y. Hamma qarg'iyapti. Butun O'zbekiston qarg'iyapti. Shu yerga kelganlar nechi kishi qarg'ang opa? Mayli opa, men qarg'ishni yomon ko'raman. Opa qarg'ang qarg'ish ursin bularni deyapti. Shunda ham qarg'amayapman, lekin senlarni Allohga topshirdim. Nomardlar, xudo bexabarlar. Bolamni chiqar. Dur, bolamni chiqar. Nimaga bolamni ko'rmaysan? Nima bolam odam o'ldirdimi? Odam o'ldirganlarni yo'q. Chiqarib qo'ymasang, kulmagin bolamni chiqarmaysan, nima ko'rsatmaysan? Nima shunaqa yomon gunoh qildim? Nima qo'rqyapsan senlar, o'g'limdan qo'rqyapsan? Nima uchun ko'rsatmaganingni bilyapsan sen? O'g'limga onang o'lyapti, onang seni chiqsin deyapti, onang tavba qilsin deyapti. Qilma tavba, qilmaydi tavba. Nima gunoh uchun tavba qiladi u? Nima gunoh uchun? Nima odamlarni muzlatdimi? Nima odamlarni gazini o'g'irlab sotdimi? Nima odamlarni qalbni uradini, O'zbekistonni paxtasini uradini, hamma boyliklarni o'zlari sotib cho'ntagiga soba turibdi meni o'g'lim. Nima gunoh uchun? Bitta o'g'limni mashinasini minib yuribdi. 33 yoshga kirdi, hali o'zini uyi yo'q. Senlarda koshonalaring bor. Seni chet ellarda mehmonxonalar qurib yotsan, agar qachon bir kun qochish kerak bo'lsa qochadigan hammangni koshonalaring bor hamma joyda. Hammangni chetda bizneslaring bor, kutib o'tiribdi. Lekin qachon bo'lsa o'sha koshonalar oxiri o'sha hamma kiradigan qabrga senlar ham kirasan, nomardlar. Ertaga senlarda qanaqa ot qolishini o'ylamaysanmi? Odamlardan yaxshi ot qoladi, yomondan yaxshidan yaxshi ot qoladi, yomondan dod qoladi. Senlar o'zbekmisan, bironta o'zbek o'qigansanmi? Bironta o'zbekni maqomini bilasanmi? Bironta o'zbekni yaxshiligini bilasanmi? Bizni bechora o'zbek xalqdan xalq qo'yday mujoz, shunday qo'yday yuvosh xalqi yo'q. Agar boshqa joy bo'lganda senlarda hammangni boshqa joydagilar sazoy qiladi, sharmandalar. Uyalmaysanmi? Dod senlardan. Odamxo'rlar.
suv ichib oling. Bo'ldi. Ozgina tinchlaning. O'zingizga kelib oling. Efirni o'zim davom ettiraman. Ozgina o'zingizga kelib oling. Yordam berayotgan odamlar ham hammasini ular o'zlari uchun qilyapti, o'zlari uchun piyar qilyapti deyapti. Lekin bilasizmi, bilyapman. Meni atrofimda ba'zi bir odamlarni kelganini ko'rdim, bilib turibman. O'shalarning oldida xohlagan gapimni aytyapman. Mayli, borib aytsin sizlarga. Haligi SNBmi, ichki ishlarmi, prokuror borib aytaversin. Men qo'rqadigan joyim yo'q. Bilib qo'yinglar, men yo'qotadigan hech narsam yo'q. Bitta jonim bo'lsa, ol jonimni qo'lingdan kelsa. Lekin o'g'limni chiqar. Xudo bexabarlar. Bo'ldi, o'zim davom ettiraman. Efir ozgina dam oling, tinchlaning siz. Tinchlantiruvchi bir nima bering. Suv bering, sovuq suv. Kelyaptimi yo'qmi? Aziz do'stlar, mana efirimiz davom etadi. Ha, davom etyapti. Efirimiz davom etadi. Efirni tashlash mumkin deb qo'rqyapman-da. Yo'q, qo'rqmang, davom etyapti. Bu qo'ldan bir narsa keladi. Mana davom etyapti. Siz ozgina xotirjam bo'ling. O'zingizga kelib oling, sovuq suv bering. Mana jonli efirimiz davom etadi. Men bu efir bunchalik bo'lishini kutmagandim. Men ona qonni bunaqa qiynamagan bo'lardim. Lekin ona juda ezildi. Ertalabdan bunaqa qaqshatqish xabarni eshitdilar. Shohruh G'iyosov degan nima deydi, diyonatsiz odam chiqibdi-da, yaqinlari mana shu xabarni e'tibor tortish uchun qilyapti. Xo'p, yaqinlari e'tibor tortish uchun qilayotgan bo'lsa, yaqinlaridan kim qildi? Ism familiyasi bilan ayta olasizmi? Biz sizni bir sudga beraylik. Kim tarqatgan bo'lsa, isbotlab bera olasizmi mana shu gapingizni? Onangizor ertalabdan oyog'ini qo'liga oyog'ini olib yugurib chopib o'g'lini izlashga tushdi. Ishonmayapti, o'g'lim tirik deyapti. Abduqodirni jismini o'ldirsanglar ham o'ldira olmaysizlar. Abduqodirlar doim tirik qoladi. Shuni bilib qo'yinglar. Bu yolg'on ma'lumotni kim tarqatgan bo'lsa, topinglarda o'sha ma'lumot tarqatgan odamni jazosini beringlar. Onani qanaqa ahvolga soldinglar? Tag'in qarindoshlari tarqatgan deysan, Shohruh G'iyosov, bu gaping uchun javob berasan. Ism familiyasi bilan ayt, qaysi yaqini tarqatgan buni? Nimaga voz kechgan advokatni kirgizadi? Nimaga sizlar voz kechgan advokatini kiritasizlaru, hozirgi qonuniy advokatiga ruxsat bermaysizlar? Nima uchun onangizni agar sog'omon qiynoqqa solmayotgan bo'lsangizlar, onangizni bunchalik yig'latib to'rt tarafga sarson qilib qo'yibsizlar? Uchrashtiringlar, ona xotirjam bo'lsin, o'ziga kelsin onasi. Uchrashtiringlar, gaplashtiringlar, bolasini sog' salomatligini ko'rsin. Guvoh bo'lsin. Ertaga imzo topshirish jarayoni davom etadi. Xudo xolasa imzoni topshiramiz, borib soat 4 da uzoqdan keluvchilar uchun e'lon qilaman. Soat 4 da Ichki ishlar vazirligi oldida, o'sha kosmonavtlar metrosi oldidagi Ichki ishlar vazirligi oldiga boramiz. Bu hech qanaqa namoyish, piket emas, bilib qo'yinglar. Bu shunchaki ariza topshirish jarayoni. Kim bizni yonimizda turmoqchi bo'lsa, mana shu onani Abduqodir Mo'minov va boshqa faollarni qo'llamoqchi bo'lsa, o'sha joyga kelinglar. Mana aql o'rgatib yozayotganlar bor. O'sha aqlni o'rgatishga kuch topyapsizlarmi? Kelib yonimizda turishga ham kuch topinglar, iltimos. Mana ko'ryapsizlar, bunaqa onalardan yig'lagani bitta Abduqodirning onasi emas. Yig'layotgan onalar qancha? Men bugun faqat Abduqodirning onasini yonida tura olyapman. Xurshid Daliyev onasini oldida tura olmayapman. Yo, bironta odam uni onasini oldiga borib turgani yo'q. Men faqat bugun Abduqodir Mo'minov onasi misolida ko'rsatib beryapman sizlarga. Bunaqa yig'layotgan, qon qaqshayotgan oilalar qancha, yig'layotgan onalar qancha, qarg'ayotgan xalq qancha. Iltimos sizlardan, bizni yolg'iz tashab qo'ymanglar. Kelinglar, ertaga abeddan keyin soat 4 da uzoqdan keluvchilar uchun ham kechroq qilamiz buni. Soat 4 da hamma MVDni oldida yig'ilishi kerak. Iltimos sizlardan, bizni yolg'iz tashab qo'ymanglar. Bizni kuchimiz yo'q. Qo'limizdan telefonimizni tortib oladi. Ular qaroqchi. Gudun oldiga borganimizda o'sha Oybekmi, Otabekmi degan zo'ravon qo'limdan telefonimni tortib oldi. Qora aka degani bor ekan, nomerlarini ham chiqaraman uni. Qo'limdan telefonimni tortib olib cho'ntagiga tiqib qo'ydi. Bular shunaqa zo'ravon. Biz ariza topshirgani borsak, yoritmoqchi bo'lsak, qo'limizdan zo'ravonlik qilib, qaroqchilik qilib shaxsiy buyumlarimizni tortib olishadi. Bizni erkimizni cheklashadi. Men yana mana shu Ichki ishlar vazirligiga Bobojonovni ogohlantirib aytaman. Mani qornimda homilam bor. Ertaga boraman, mani homilamga bir narsa bo'ladigan bo'lsa, yoritgani boraman. Menga hujum bo'lib, homilamga bir narsa bo'ladigan bo'lsa, men hech kimni ayamayman,
tinch qo'ymayman birontangni. Birontangni tinch qo'ymayman. O'zim uchun kechirmasam ham, qornimdagi kechirvarsam ham, qornimdagi bola uchun hech kim mayamayman. O'sha narsani bilib qo'yinglar. Ertaga menga birontang hujum qilib, biron nima qiladigan bo'lsang, javob berasan. Bolam tushsa, bolam uchun javob berasan. Ertaga biz ariza topshirgani boramiz. Kim bora oladigan bo'lsa, mana ey xalq, erkaklar, uyg'oninglar, biz ayollar sizlarning himoyalaringa muhtojmiz. Kelinglar ayollar, mana erkaklar, mana ona, ayoli, biz orqamizda erkak bo'lib turinglar, kelinglar, biz yonimizda turinglar. Qachongacha biz ayollar kurashamiz? Kelinglar, iltimos, bizni qo'llanglar. Bizga zo'ravonlik qilishlari bularni juda oson. Ariza topshirishga shijoatinglar yetsin. Ariza topshirish bu jinoyat emas, qonun buzish emas. Ariza topshirish bu piket emas, namoyish emas, norozilik emas. Biz o'zimizni shikoyat arizamizni qonuniy yo'l bilan beramiz. Lekin bular ariza berish jarayonida ham bizga bosqinchilik qilishadi. Iltimos sizlardan kelinglar, uyg'oninglar, orqamizda turinglar, himoya qilinglar. Yana bir marta aytaman. Eringni ham chaqirmish. Mani erim doim yonimda, hozir ham yonimda, ertaga ham yonimda boradi. Doim yonimda yuribdi. Mani erim orqa planda yurgan odamlardan emas. Doim mani himoya qilib kelyapti. Doim yonimda yuribdi. Sizlarga o'xshagan odamga men turmushga chiqmaganman, uyda bekinib olib xotinni ko'chaga chiqaradigan. Doim yonimda yonma-yon yuribdi. Men shunaqa odamga turmushga chiqqanman. İltimos sizlardan. Ertaga soat 4 da abetdan keyin Ichki ishlar vazirligiga ariza topshirgani, imzolarni topshirgani boramiz. Imzo qo'ymaganlar o'sha yerda imzo qo'yishi mumkin. İltimos sizlardan kelinglar, shaxsiylarni tasdiqlovchi pasport bilan kelinglar, chunki vazirlik aynan shaxsini tasdiqlash maqsadida deb olib ketadigan holatlari bo'lishi mumkin. Shaxsiylarni tasdiqlovchi hujjatingizlar bilan albatta kelinglar. Biz sizlarni kutamiz. Bizning oldimizda ayollarning himoyachisi sifatida g'ururi ori bor erkaklar chiqishini xohlaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana men e'lon qildim. Sizlarni kutamiz. Rahmat.